Kadırlı yurttaşlar, videonu maksimal derecede like basıp tarqatıp koyamız. Bu adam ne niyet olduruş ve turda o dege orda kanday oluş çastinlerini maklış gerek ve gosluğu gedan kanaka jönetiş gerek. Hamas hakkında videoda batafsıl malumot berip otamız. Fakat sizlerden like padişke videonu maksimal tarqatıp olsalaring köpçilik bilmeganlar üçün foydası ham juda katta boladı ve savob olgan bolasız. Kanalda dalşı otkizmasdan kuzatıp borin. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, aka uka opa singillarimiz. Yurtdoshlar, ushbu o'rinda sizlarga aytib o'tmoqchiman video boshida. Kanalimiz kuzatuvchilari hamma-hammalaringa ushbu videoni maksimal darajada like bosib kerakli joylarga podelitsa qilib tashlaymiz. Sizlarga bilganlar bo'lsa, bilmaganlar uchun ham tarqaladi bu video, juda ko'pchilikka foydasi bo'ladi. Va birinchi kommentariyada ko'k silkada Yo'ldoshbek aviakassa Telegram kanalimiz bor. Ushbu Telegram kanalimizga silkasiga ko'k silkaga bossalaring Telegram kanalimizga o'tadi. O'sha yerda aktual bilet narxlarini kuzatib borasizlar. Adreslarimiz ham o'sha yerda ko'rsatilgan va o'sha yerga Turdovoy dagavor uvadam liniyani blankasini qaydan skichat qolish kerak Telegram kanalimizga tashab qo'yamiz va registratsiyani 1 yilga cho'zdirish kerakligi haqidagi chiqqan qarorni ham PDF shaklida tashab qo'yamiz. O'sha yerdan ko'rib olishingiz mumkin. Va ushbu ekranda bizda Telegram kanalimizni ko'rib turibsiz. Telegram kanalimiz da adreslarimiz bor va oxiri 7777 raqamimizda ham Yo'ldoshbek turibdi. O'shan ko'k silkada yozilgan Yo'ldoshbek o'sha nomer yonida ko'k silkaga bossangiz avtomatik WhatsAppga o'tadi. Pastdagi 4242 nomerimizga ham WhatsApp deb qo'ygan ko'k silkada yozilgan, unga ham bossangiz avtomatik WhatsAppimizga chatga o'tadi promoy. Pastida mana ko'rib turibsiz, Temi aviakassa Yo'ldoshbek turibdi. O'sha bizni Telegram kanalimiz, yuqorida aviakassa Yo'ldoshbek glavnisida ham yozib qo'yilgan. Bu gapim bilan nima demoqchiman sizlardan iltimos, vaqti ko'p olmaslik uchun sizdan oldingi sizdan telefon qiladigan odamlarni, ya'ni bir narsa so'rab aloqaga chiqadiganlarni ko'p vaqtini olmaslik uchun aviabilet so'rayotganlar maksimal darajada Telegram kanalimizga obuna bo'linglar va iloji boricha ushbu nomerlarimizni Telegram kanalda aytib turibman. 7777 nomerimizning yonida Yo'ldoshbek ko'k silkada yozilgan bossangiz promoy WhatsApp chatga o'tadi. 4242 da ham ko'k silkaga bossangiz promoy WhatsApp chatga o'tadi. Promoy WhatsAppdan aniq yozib qo'ysangiz, tez bo'ladi sizga biletni ko'rib aytib berishimiz va javob berishimiz. Ko'pchilik buni aytishimdan sabab telefon qilib nima deydi? Telefon qilib tuda abratni palon joyda ko'ring deydi. Etni ko'rsak bu chista deydi, uchistani ko'rsak bu chistani deydi. Xuddi hali qisqa qilib aytganda bozorga aylanib ketadi, vaqt ko'p ketadi. Sizlarga birinchi aytgan variantimizni aytib, ikkinchi variantni alsak, birinchisi eslaringdan chiqib qoladi, ikkinchisini aytsa, birinchisi eslaringdan chiqib qoladi. Shunaqa holat bo'ladi. O'shaning uchun WhatsAppga yozsangiz, tez aniq javob olasiz, ham esingizdan chiqsa 50 marta qaytarib eshitaverasiz. Anglashmovchilik bo'lmaydi, ham sizdan keyingi bog'lanayotgan odamni hech qachon vaqtini olmaysiz. O'shani esingizdan chiqarmang va bizni ham vaqtimizni olmaysiz. Tez va sifatli javob olishga harakat qilasiz. Undan tashqari uvadam liniyani to'ldirish, turdovoy dagavor to'ldirish haqida juda ko'pchilik so'rayapti. Turdovoy dagavorni to'ldirish faqat to'ldirishni bilmaganlar, tushunmaganlar bemalol aviakassamizga kelib bog'lanishlaring mumkin yoki aviakassamizga kelishlaring mumkin. Turdovoy dagavorni to'ldirishda yordam beramiz, to'ldirib berishda va blankalarni ham qanaqa top blankasini iloji bo'lsa Telegram kanalga tashab qo'yamiz, skichat qolib, olib kelsalaring to'ldirib berishga harakat qilamiz. Va turdovoy dagavorni hozirda juda ko'pchilikni ushbu masala qiynab kelyapti. Aslini olganda bu umuman ish beruvchining vazifasi bu. Bu migrantlarning vazifasi emas. Endi nima qilamiz? Davlat shunaqa qonun chiqaribdi, boshqa ilojimiz yo'q. Otangga bor, onangga bor. Iloji yo'q, yana o'sha narsani o'zimiz qilishimizga to'g'ri kelyapti. Ushbu haqida ham qiynalganlar WhatsApp orqali yozinglar. Telegram kanalimizga birinchi kommentariyada ko'k silkada bo'ladi. WhatsApp orqali yozsalaring biz u temada kimga murojaat qilish kerak, nima qilish kerak, sizlarga telefon raqamlarini tashab beramiz yoki sizlarga ma'lumotlarni beramiz. Iloji boricha bozorga aylantirmaylik deyapman xolos. Mayki biletni ham masalan kimdir telefon qiladi, tuda abratni so'raydi yo bir tarafga so'raydi. Uni aytamiz 3-4 ta variantni aytsak, birinchisi esdan chiqib qoladi. Telefonni qo'yib qo'ygandan keyin o'ylanib o'tirishi mumkin. O'shaning uchun WhatsAppga yozsalaring maksimal variantlarni tashab bersak javobni ham tez olasiz, ham sizdan keyingi odamni vaqtini o'g'irlamaysiz, bizni ham vaqtimizni o'g'irlamaysiz. O'shani to'g'ri tushunishlaringni sizlardan so'rab qo'ygan bo'lardim.
Undan tashqari trudovoy dogovor haqida gaplashadigan bo'lsak, trudovoy dogovor chast ishlayotganlar bo'lsa ham berish kerak. Bu haqda gapirib o'tdik, 2023 yilda patent olganlar va 2024 yil 6 yanvargacha patent olganlar, 6 yanvargacha olganlar hech qanaqa trudovoy dogovor berishi shart emasligi haqida migratsiya boshqarmasi o'zi savishaniya majlis qilib aytib o'tdi, lekin degan narsa turibdi beyda, bular o'zlari bir qarorni chiqarib qo'yib, o'zlari tochni yo'nalishga qo'ymagan. Sababi 2023 ya'ni 2024 yanvarda boshdan olganlar ham ko'pchilikni mana kommentariyada yozishi mumkin, patenti kuyyapti, e sahrivaga borsa uvodavleniya topshirmagansan, o'shaning uchun patenting kuyyapti degan gaplar bo'lyapti va bu holatlar aniq faktik ham bo'lyapti. O'shaning uchun maksimal darajada qilishga harakat qilinglar, o'sha bu narsani maksimal darajada tushunmaganlar Gosluga orqali blankasini to'ldirib, через Gosluga orqali to'ldirsangiz ham bo'ladi. Gosuslugiyadan topshirish uchun uni siz SNILS NNA pasport perevodingizni olib, MFC'ga, Gosluga borib, o'sha MFC Gosluganarni ofisiga kirib, shu Moskvadami qayda bo'lsangiz ham личный логин пароль беради сизга и подключение қилиб беради личный кабинет. Кимлардадир бўлиши мумкин, ҳамма услугиясы подключён бўлмайди, уни ҳамма услугиясини подключён қилиш учун ушбу гослугиягин офисига боришингиз керак. Синис НН паспорт перевод ва паспортларингиз билан боришингиз керак, сизга ҳамма кабинетини подключат қилиб беради ва ўшанда ўзингиз гослугия орқали жўнатсангиз бўлади. Yoki через pochta orqali ops qilib jo'natsangiz ham bo'ladi. Ushbu blankani to'ldirib, katta konvert bo'ladi, list bilan teng. Listni ichiga solasiz, hammasi pashetini tikilgan bo'lishi kerak. Shu bitta list, nechta list bo'lsa hammasini tikib, ops qilib jo'nat desangiz, pechat urib ops qilib jo'natadi va u pochta javobgar bo'ladi ushbu narsani yetib borishiga va sizga javob xati keladi pechat urilgan MVD'dan qabul qilinganligi haqida. Yoki tushunmaganlar, blankani to'ldirishni ham tushunmaganlar, ekranda ko'rib turibsiz, bemalol blankani to'ldirib beramiz qo'ldan kelgancha maksimal darajada. Aviakassamizga murojaat qilinglar yoki WhatsAppdan yozinglar, ko'p qo'ng'iroq qilib, ko'p vaqt olmaylik. Bilet yozayotganlar bor, bilet so'rayotganlar bor. Vaqt chalkashib aralashib ketmasin, o'shaning uchun maksimal darajada WhatsApplardan yozishga harakat qilinglar. Hozir chastni ishlayotganlarga keladigan bo'lsak, chastni ishlayotganlar ham topshirishi kerak bo'ladi yozma ravishda. Agar undan tashqari chastni ishlayotganlarda unaqa imkoniyatlar bo'lmasa yoki tushunmayotgan bo'lsa, trudovoy dogovorni qanaqa qilish kerak va uni qanaqa to'ldirish kerak, chastnilar nima qilish kerak, qanaqa trudovoy dogovor olsa bo'ladi, murojaat qilishlaring mumkin. Albatta shu ekrandagi telefon raqamlarga iloji bo'lsa WhatsAppdan yozishga harakat qilinglar, iltimos. Shuni eslaringdan chiqarmanglar. Sababi yana bir marta aytib o'taman, bir kishiga bitta gapni tushuntirib, u bu qilishgacha yo boshi esidan chiqib qoladi, yoki o'sha paytgacha 8 ta 10 ta odam ajdaniyaga kiradi. Sizdan keyingi odamni vaqtini o'g'irlaysiz va bizning ham vaqtimizni o'g'irlaysiz. WhatsAppdan yozsangiz, tez-tez savolga javob olishga harakat qilasiz. Ushbu videoni maksimal darajada like bosib, kerakli joylarga podlist qilib tarqatib qo'yamiz. Yana kimni qanaqadir savollar qiziqtirayotgan bo'lsa, nima haqida sizlarga video qilib tushuntirish kerak bo'lsa, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Ushbu haqda sizlarga video rolik qilib o'tishga harakat qilamiz. Kelgusi roliklarimizda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Videoni maksimal darajada like bosib, podlist qilib tarqatib qo'yamiz.